Assalomu alaykum Telegram kanal obunachilari. Bugun sizlar bilan YouTube Forge dasturimizni ishlatish bo'yicha qurilmasini ko'rsatib beramiz. Birinchi o'rinda Telegramga kirasizlar. Telegramga kirgandan keyin YouTube video Forge uz deb yozsanglar bot kelib chiqadi. Va botga kirib start tugmasini bosib, probniy period, ya'ni probniy litsenziya sotib olish, litsenziya olish kerak. Probniy periodni bosasiz va siz uchun 3 kunga tekinga beradi. 3 kun bepul ishlatish imkoniyati bor. Shuni bosasiz, mana litsenziya berdi. Va undan keyin skachat tugmasini bosasizlar, ya'ni ilovani o'rnatish kerak. Skachat bosgandan keyin Windows x64 va mana Video Forge 01.4 beta versiyasini beradi. Undan keyin skachatni bosib, open qilib o'rnatib olasizlar. Mana ilovamiz ham o'rnatilib bo'ldi va uni hozir запустить qilamiz. Bu joydan ingliz, o'zbekcha, ruskiy qilib saqlanib qilsanglar bo'ladi. Hozir menga o'zbekcha qilib saqlanib qilaman. Va bu joydan C yoki D diskka yuklasanglar bo'ladi. Hozir men D disk tanladim va D diskka yuklayman. Keyingisi o'rnatish. Mana o'rnatilib bo'ldi. Tugatishni bosasizlar. Mana ilovamiz ham o'rnatilib bo'ldi. Video Forge Robot installga tushdi va uni ochib olamiz. Ochgandan keyin zakrit bilan продолжить bosamiz. Va bu joydan ilovani o'rnatganda bu загрузитni bosib qo'yasizlar. Загрузитni bosib o'zi ichidagi fayllarni yuklab olish kerak. Va bu yuklab bo'lgandan keyin готов tugmasini bosasizlar, keyin litsenziyani kiritib, ichkariga, ya'ni ikkinchi oynaga ochiladi va keyin videoni davomida ko'rsatib boraman. Mana ilovamiz ochildi. Bu ilova ochilmasidan oldin sizdan litsenziya so'raydi, ya'ni litsenziya kiritishingiz kerak bo'ladi. Va u litsenziyani mana bu bot bergan, mana bu litsenziyani kopirovat qilib, o'shani kiritasizlar, keyin prямо kirib ketadi. Va bir qator nima tugmalar bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, hozir birinchi tilini o'zgartiramiz, ya'ni o'zbek tiliga qo'yamiz. O'zbek tiliga qo'ydik. Kanalga kir, endi mana ilovaga kirdingiz. Kirganingizdan keyin nastroyka bo'limidan faollik. Bu joyda kompyuteringizni qanchalik nimasini ishlatayotganini, CPU ishlatayotganini aytadi va masalan ilova ishlatayotganingizda bir bug bo'ldi yoki ishlamay qoldi ilova. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, shu joydan screenshot qilib bizga tashlab berasiz. Ya'ni nima, qayerda qanaqa muammo bo'layotganini tekshirib ko'rib, unga yechim beramiz. Va ikkinchi tizim bo'limi. Bu bo'limda rasmlar yaratadi, video yaratadi, eng uzak qimmat va amal shular haqida ma'lumotlar berilgan. Va saqlash joyi, video ma'lumotlar diskka, ya'ni diskka saqlash qancha gigabayt ishlatayotgani va qo'shimcha ma'lumotlarni shu joydan olsangiz bo'ladi. Videolar qayerga saqlanayotgani, qayerda saqlanayotganlarini, kutubxona ziltlarini shu joydan bilib olasizlar. Va litsenziya. Mana hozir mening litsenziyam faol. 13-sanagacha ishlaydi, ya'ni endingacha ishlaydi. Endi bildirishnomalar. Bu bildirishnomadan tekshiruv haqida bildirishnomani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, masalan, videoni tayyorlab bo'lgandan keyin o'zingiz ovozini bu joydan kirib tanlab qo'yadigan bo'lsangiz, masalan, Muhammad Ali aka video tayyor bo'ldi, ko'rishingiz mumkin degan bir ovozli xabar qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, video tayyor bo'lgandan keyin Muhammad Ali aka video tayyor bo'ldi deb gapiradi. Tayyor bo'lganida. O'sha narsani qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Keyin o'sha zapisni takroriy, ya'ni bu ilovamiz kofe ichib video qiladigan ilovada, masalan, uxlab qoladigan, uxlab ham qilsangiz bo'ladi videolarni. O'sha payti har 30 sekundda aytadigan qilib qo'ysangiz bo'ladi. Keyin ovoz balandligini necha foiz, masalan 80% ga qo'yaman. Shunaqa 100% qilsangiz ham bo'ladi bemalol. Keyin ko'rinish joyidan o'zbekcha tilini ruskiy o'zbekcha qilib qo'yasiz. Tizim yorug', qorong'i. Yorug'da unchalik ko'z nurini yeb tashlaydi, o'shaning uchun qorong'ida qo'yib qo'yganingiz yaxshi. Keyin providerlarga o'tamiz. Bu joyda matn Gemini 3.6 flash shu orqali ishlaydi. Ovoz o'zi EJTS shu orqali ishlaydi. Rasmlar esa Flow orqali yana saqlanadi. Bu joydan rasmni o'lchami va tiniqligi 2K tiniqlikda chiqarib beradi va rasm promptini tekshirish. Har bir rasmdan promptini tekshirib tura olasiz. Keyin kalitlar. Bu kalitlarga Pixels'dan API kalit olib ulaysiz va Pixabay-dan ham API kalit olib ulaysiz. Bu joylarni ham hozir ko'rsatib beraman. Akkauntingizga kirasiz. Kirgandan keyin Pixels deb yozasiz. Chiqib kelgan birinchiga kiramiz. Va undan registratsiya o'tamiz. Registratsiya qilib Continent bir ikkitasini bosib qo'yasizlar, keyin spasiba va registratsiya o'tdik. Undan keyin bu joyga Pixels API deb yozasizlar. API deb yozgandan keyin API beradigan nimani beradi, saytga o'tadi va Your APK keyin bu joyga xohlagan nomini yozasizlar. Kategoriya tanlaysizlar AI va bu joyga ko'proq yozish kerak, ya'ni 50 ta harf bo'lishi kerak. Yozgandan keyin buni belgilaysizlar. Generate API beradi, kopirovat qilib ilovaga kirasizlar. Ilovaga kirgandan keyin API ni tashlab, hozir menda bor, yangi kalit ko'rishni bosaman, tashlayman, saqlash bosaman, bu joyga tushadi. Pixabay
Pixabay ham xuddi shunaqa bo'ladi. Hozir qanaqa qilib ko'rsatgan bo'lsam, bunda ham shunaqa qilib kirib nima APK ni olib kirgizib qo'yasizlar. Keyin lokal bo'limi. Bu vSphere modeli, ya'ni videoda subtitr yozganda subtitrda ishlatiladigan model. Va bu yuklash nimaga chiqib turibdi menda? Oldin videoni boshlab ko'rsatganimda yuklashni bosib, oxirigacha sabr qilib o'tirishinglar kerak edi. Men admin berdimda, prямо kirib keturdim. Buni lekin обязательно yuklab olishinglar kerak. Yuklab olishga yuborganda hech nima qilmay o'tirasizlar. Ya'ni boshqa bo'limlarga kirib, tanish chiqib yoki tugmalarni bosib ishlatmaysizlar. To yuklab olguncha sabr qilib kutib turasizlar. Va keyin brauzer akkauntlar. Bu joydan akkauntlaringizdan rashini ulab qo'yasiz. Ya'ni u qanaqa bo'ladi? Jildni ochish bo'ladi. Jildni ochishni bosasiz va keyin bu joydan brauzer hubni ustiga bosadigan bo'lsangiz, nusxa olish, mana shuni nusxa olasizlar. Nusxa olgandan keyin brauzerga kirasizlar. Bu joydan rashina ochasizlar, keyin mana buni yoqib qo'yasizlar. Buni yoqasizlar, keyin bu joydan rashina raspakov nima degan nima bor? Загрузить распаковка rashina. Shuni bosib, bu joyga keyin ana olgan havolalarni tashlaysizlar. Tashlab turib, enterni bosasizlar, papka ochiladi. Papka ochilganidan keyin bu joyga tushadi mana Video Forge Browser Hub. Browser Hub tushgandan keyin bu rashina joydan mana buni bosib qo'yasizlar. Keyin bu joyda ochiladi. Mana Video Forge Browser Hub ochilgandan keyin ilovaga kirib, akkaunt ulash degan tugmasini bosasizlar, keyin parol beradi. Shu parolni nusxa olib, akkauntga kirib, tashlab подключить qilasizlar. Bu подключить qilmasdan oldin o'sha akkauntlarda Gemini'dan ro'yxatdan o'tib, Flow'dan ro'yxatdan o'tib, keyin buni ishlatib yurishinglar kerak. Ya'ni har kun kirib, bu narsa qilib yuborib, odam ekaningizni bildirib qo'yishinglar kerak. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri Gmailni ochib, bulardan ro'yxatdan o'tib qo'yishinglar, bug berib ishlamay qolishi mumkin Flow akkauntlar. Gemini ishlaydi, lekin Flow ishlamay qolishi mumkin. Va mana bunaqa pro akkaunt bo'ladigan bo'lsa, Flow orqali video narsa qilib ham ishlasanglar bo'ladi. Bu pro akkauntlar kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagida listga qoldirib qo'yaman. O'sha listga yozsanglar va narxi bilan yozib qo'ydiraman. Bemalol pro akkauntni arzon narxda 18 oyga sotib olishinglar mumkin bo'ladi. Va har oy 1000 ta kredit beradi. Ya'ni 1050 ta kredit beradi Flow uchun. Va videoni davom qildiradigan bo'lsak, xuddi shunaqa formatda tayyorni bosasiz. Mana Flow Gemini Web qo'shildi. Bu akkaunt qo'shildi. Bu lekin bu joyga kamida 7 ta 8 ta akkaunt ulashinglar kerak. 10 ta bo'ladi, 15 tadan farqi yo'q. Eng kamida 7 ta 8 ta akkaunt ulab qo'yishinglar kerak. Chunki masalan 20 daqiqa, 25 daqiqa video qilganlaringizda tezroq qiladi va to'xtatishlarsiz qiladi. Pro akkaunt bo'lsa. Mana akkaunt ulashni ham ko'rib chiqdik. Endi bu bo'limga o'tamiz. Bu bo'limda shablonlar, ya'ni fan texnologiya yo'nalishi bo'yicha shablon, qisqa videolar, shortslar, tarixiy yo'nalish, toplar va reytinglar, biografiya, tergovlar, sokin hikoyalar, avtomobillar, harbiy xonika, ya'ni Ikkinchi jahon urushi haqida, shaxsiy moliya, finans yo'nalishi va 2D animatsiya. Ya'ni human yo'nalishi bo'yicha shablonlar, tayyor shablonlar. Bu joyga o'zingiz tayyor shablon ham qo'shib ishlasangiz bo'ladi. Hozir men sizga 2D animatsiyani video qilishni ko'rsatib beraman. Bu joydan 2D animatsiyani bosasiz va o'zingizni YouTube kanalingizni nomini yozasiz. Masalan, YouTube 1 deb qo'yaman. Primerni o'zingizni lekin YouTube kanalingiz nomini yozib qo'yishingiz kerak. Masalan, shu shablon orqali qaysi kanalga video qilayotganingizni ajratib ola olasiz. Shablon yaratishni bosamiz va mavzularga qo'shishni bosamiz. Keyin mana bu tugmani bosib, bu joydan mana YouTube 1 shabloni tushdi. YouTube 1 tushgandan keyin o'zi ikkita ssenariy berdi bizga. O'zi ikkita ssenariy berdi. Keyin bu mavzusi sizga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, yoqmaydigan bo'lsa, o'zingiz mavzu berib ham video qilsangiz bo'ladi. Ya'ni yangi videoni bosasizlar, masalan, mavzu berasizlar. Mavzuni berasizlar, g'oyalarga qo'shishni bosib qo'yasizlar. Xohlasanglar o'zingiz tayyor matn berishingiz ham mumkin, ya'ni tayyor prompt beradigan bo'lsangiz, g'oyalarga qo'shib qo'yasizlar, keyin narigi bo'limda chiqadi. Yoki bo'lmasa, YouTubedan konkurent kanallarni videolarini silkasini tashlaysizlar, keyin o'zi react qilib ssenariy va mavzu yozib beradi. Shunga mos. Yoki audio formatlilar bo'ladigan bo'lsa, uni ham tashlasanglar, u bo'yicha ham qilib beradi. Keyin mavzu bo'limiga o'tib, bu joydan masalan, birinchi mavzuni yozinglar, undan keyin ikkinchi bo'limga o'tasiz, ikkinchi mavzu, uchinchi bo'limga o'tasiz, uchinchi mavzu, to'rtinchi bo'limga o'tasiz, to'rtinchi mavzu. Masalan, 4 ta mavzumi, 4 ta video degani. Bularni masalan 10 ta mavzuni yozasizlar, 10 ta mavzuni yozib turib, bu joydan barchasi deganini tanlab qo'ysanglar va g'oyalarga qo'shib qo'yasizlar, g'oyalarga bosib qo'yasizlar va birinchi mavzudagi videoni, masalan, birinchi mavzudagi videoni qilib qo'ygandan keyin ikkinchi mavzuga o'tadi. Ikkinchini qilgandan keyin uchinchi mavzuga o'tadi. Hammasini qilib tayyor holatda qilib qo'yadi. Ya'ni siz 10 ta mavzuni berasiz va barchasini tanlaysizlar, video yaratishni bosib, xohlasanglar ko'chaga aylanishga chiqib kelasizlar, xohlasanglar uxlab dam olasizlar, xohlasanglar ishingizga kelsangiz ham bo'ladi. Ishingizga kelguningizcha kompyuter yonib turgan bo'lsa bo'ldi, videomizni qilib turaveradi. Va g'oyalarga qo'shishni bosamiz. Lekin hozir bosadigan bo'lsam, bu mavzu o'zim bermaganman, lekin bosinglar narigi tarafga qo'shiladi. Masalan, qo'shib ko'rsataman. Mana tushdi 4 ta mavzu.
shunaqa formatda tushdi. Hozir mana shu mavzuni video qilib ko'rsatib beraman, lekin oldindan настройка qilishinglar kerak bo'ladi. Настройкаga kirasizlar, umumiy bo'limida kadr formati 16:9 va video tili. Video tili xohlagan tildan qilsanglar bo'ladi. Masalan, hozir ingliz tilida turibdi, ingliz tilida qo'yamiz. Keyin tekshiruv uchun to'xtalishlar. Masalan, ssenariyni yozib bo'lgandan keyin ssenariyni tekshirasiz, ma'qul keladigan bo'lsa, davom etish tugmasini bosasiz. Va siz davom etish tugmasini bosmaguningizcha sizni kutib turadi. Ya'ni ovozli xabar orqali Muhammad aka, ssenariyni yozib bo'ldim, tekshirasizmi deb shunaqa qilib gapiradi. Tekshirish tugmasini bosganingizdan keyin keyingi bo'limga o'tadi. Hozir sinov muddatida ishlatib ko'rsatib beraman sizga. Ovoz bo'limida ham har bitta bo'limda sizdan ruxsat so'raydi. Buni bosib qo'ysanglar, agar bosib qo'yadigan bo'lsa, sizdan ruxsat so'ramasdan keyingi bo'limga o'tib ketaveradi. Masalan, vizuallarda ko'ramiz. Keyin ssenariy va ovoz. Bu joy shu ssenariy bo'yicha master prompt bo'ladi, o'zi avtomatik yaratadi. Keyin sahnalar. Sahnalar bo'yicha ham, masalan, videoda faqat ay rasm bo'lsinmi, 100% ay rasm. Ay videoni bosib qo'yadigan bo'lsangiz, flow orqali qiladi, lekin sizda flow pro yoki ultra akkaunt bo'lishi kerak. Ultra akkaunt bo'ladigan bo'lsa, ay video orqali ishlaydi. Sahnalarni masalan necha foiz ay video bo'lsin, o'shani foizini o'zingiz belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Keyin stok. Ayni olib tashlab stokni ham shunaqa qilib ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni stok video orqali necha foiz stok videolar bo'lsin, necha foiz ay rasmlar bo'lsin. Xuddi shu formatda ishlasangiz bo'ladi. Hozir bularni o'chirib qo'yaman. Keyin montaj bo'limi. Montaj ritmi tabiiy holatda bo'ladi. Yoki silliq qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, o'zingizga bog'liq. Keyin dinamika. Yon tomonga, yuqoriga, pastga va zoom formatdagi dinamika bo'ladi. Bu odatdagidan ko'p qilamiz yoki uslubdagidek. Bu o'zingiz xohishingizga bog'liq qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu o'tishlar, ya'ni o'rtadagi переходlar. Переходlar mana shu erish, yumshoq, sekin aralash, qora orqali, kulrang orqali xiralash. Xuddi shu formatda qo'yilgan. Shular orqali переходlar shu xuddi shunaqa formatda bo'ladi. Ko'rib ko'rishni bossangiz, bu joydan ko'rib ko'rishingiz ham bo'ladi o'zingizga kerakli переходlarni. Keyin kadrga ishlov berish. Bu joyda rang. Bu narigi yo'nalishlarda ishlasangiz bo'ladi, ya'ni kino, kontrast, vintage, neon, arxiv, ya'ni bu ikkinchi jahon urushida kerak bo'ladi, illik va noir. Ishlovsizni belgilab qo'yamiz, ya'ni bizga kerak emas. Keyin subtitrlar. Masalan, videoingizda subtitr kerakmi, yo'qmi? Shuni so'rayapti. Kerak bo'lsa qo'shib qo'yasiz, kerak bo'lsa o'chirib qo'yasiz. Va subtitrning uslubi. Qanaqa uslubda kerakligini o'zingiz tanlaysiz, ya'ni masalan, odatiy satrlar, story, kino uchun bittadan so'z, masalan, bir so'z chiqarib beradi. Bu joydan aksentlarni qilib qo'yamiz, saqlash. Va subtitr shriftlari. Bu joydan shriftlarni xohlaganingizga qo'shingiz bo'ladi. Shrift qanaqaligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Google ga yozib, qidirib ko'rib qo'shingiz bo'ladi. Va hozir men subtitrni o'chirib qo'yaman, chunki menga kerak emas subtitr. Va chiqarish bo'limiga o'tamiz. Bu joyda videoni chiqarish uchun o'zining master prompti bo'ladi. Xohlasangiz bu joydagi promptni o'zingiz o'zgartirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Buni qanaqa qilib o'zgartiriladi? O'sha ichki настройкалari ichkarigacha, ya'ni ichigacha kirib o'rgatishlar, ya'ni sotib olgan odamlarga o'rgatiladi. Hozir siz 3 kun sinov muddati uchun ishlatasiz, siz uchun bo'ladi bu ishlatish uchun. Keyin yana bir marta oldin aytib o'tdik. Masalan, sizga 3 kunlik uchun ключ berildi, u ключni tugadi, 3 kundan keyin tugadi. Keyin boshqa bir Telegram akkauntim bor, undan ham kirib 3 kunga bepul ключ olaman desangiz va yana u ilovaga kiritib o'sha ключni kiritmoqchi bo'lsangiz, ya'ni ishlamaydi. Unga urinib ko'rmanglar. Ilovani o'chirib tashlab qaytadan ustidan qilib yangi ключ orqali kiraman desangiz, unaqa qila olmaysiz. Ya'ni maxfiylik siyosati kirilgan. Bu bitta ключ kirdingizmi, o'sha ключ kompyuteringizga yopishib oladi. Ya'ni chiqarib tashlash imkoniyati yo'q. Windows o'zgartirasizmi, boshqa qilasizmi, umuman iloji yo'q. O'shaning uchun unaqa qilib urinib, vaqtingizni ketkazib o'tirmanglar. Va sozlanmasi tugadi va tugagandan keyin saqlashni bosamiz. Keyin chiqamiz. Chiqqandan keyin mavzuning ichiga kiramiz. Kirgandan keyin ishga tushirish tugmasini bosamiz. Tugmasini bosgandan keyin mana o'sha boshladi. Endi hozir birinchi bo'lim ssenariy. Hozir bizga ssenariy yozib beryapti. Ssenariy yozib beryapti. Keyin shu joyda chiqadi ssenariy. Xohlasangiz bu ssenariyni ko'rasiz, yoqmasa o'zgartirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana o'sha ssenariy tayyor. Bu joydan kirib o'zgartirsangiz ham bo'ladi ssenariyni. Mana o'sha ssenariy qilib bo'ldi. Endi davom etish tugmasini so'rayapti. Ovozini berishdan oldin ssenariyni tekshiring. Tuzatishlar va ovoz berishdan oldin saqlanadi. Hozir mendan sizni kutmoqda, mana bu joyda sizni kutmoqda deyapti. Endi tekshiraman, agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa davom etishni bosaman. Davom etish bosib endi ovoz qilyapti. Mana shu ssenariy bo'yicha ozuvcha qilyapti. Hozir ozuvcha qilib bo'lgandan keyin yana davomini tushuntirib beraman. Mana hozir ovoz yozishda xatolik yuz berdi, ya'ni xatolik yuz berdi. Nimaga? Nimaga xatolik yuz berdi? Bu joyda biz faqat bitta akkaunt kiritdim. Ya'ni bu joyga bitta akkaunt, kamida 7 ta 8 ta akkaunt kiritishim kerak degandimi? Hozir videoni to'xtatib turaman, bu joyga akkauntlarni kiritib chiqaman. Undan keyin davom qilaveramiz. Mana akkaunt ham qo'shib bo'ldim, ya'ni 8 ta akkaunt kiritdim. Endi shablonga o'tamiz va bunga kiramiz. Xatolik. Buni qayta urinishni bosib o'ramiz va ketdi, yana qaytadan ishlaydi. Mana o'sha ovozini ham qilib bo'lgan, meni kutmoqda, ya'ni sizni kutmoqda deyapti. Meni davom etish tugmasini bosishni kutyapti. Buni bosaman. Bosgandan keyin
ovoz qilishni boshlaydi. Mana bu joyda qancha necha foizda qilayotganini bajarib bo'lmoqda jarayonni ko'rsangiz bo'ladi. Уже yana sahnalar bo'limiga o'tib ketdi. Keyin bu joyda bitta videoni necha daqiqada qilganini ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni bitta videoni necha daqiqada qilganini. Qaranglar, videoni bir joyini aytib o'tmay ketibman. Ya'ni hozir 9 daqiqalik videoni generatsiya qilyapti ekan. 9 daqiqalik. Buni daqiqasini qayerdan o'zgartirsak bo'ladi degan savol bo'ladigan bo'lsa, joyga kirasizlar, bir nazar berasizlar, chiqib ketasizlar. Undan keyin nastroyka bo'limiga kirasizlar. Kirgandan keyin ssenariy va foz degan bo'limga o'tasizlar. Mana shu yerda mana daqiqasini ko'tarib tushirsalar bo'ladi. Ko'tarib tushirasizlar, keyin ovoz jinsi hammasida turibdi, erkak yoki ayolga xohlaganiga qo'yasizlar. Masalan, erkakka qo'yildi. Bu joydan ovozlarni tanlasanglar bo'ladi. Tanlab, test qilib eshitib ko'rsanglar bo'ladi. Keyin nutq tezligi 100%. O'rtacha nimasida turibdi? Normalda. Bu joydan videoning daqiqasini 1 daqiqaga qo'yib, videoni qanday tayyorlanib berishini, xato kamchiligi bormi o'shalarni ko'rib olsangiz bo'ladi. Hozirda bizga 9 daqiqalik video qilyapti. Saqlamaslik. Kiramiz. Bajarmoqda уже vizuallar nimasiga o'tdi. Mana bu joydan rasmlarning generatsiyasini ko'rib tursangiz bo'ladi. Masalan, birinchi 8 sekundgacha mana shu rasm. 8:14 gacha mana shu rasm bo'ladi. Mana ketma-ketlikda oldindan ko'rsanglar bo'ladi. Hozir bu videoning ssenariysini ma'nosiga har bir sekundda, masalan 8 sekundgacha nima gap aytiladi, nima haqida gapiradi, o'sha ma'nosiga qarab prompt yozib va shu ma'noga bog'liqli rasm generatsiya qiladi. O'zingizlar ruchnoy qiladigan bo'lsanglar, har bitta masalan 5-10 sekundiga alohida prompt yozdirib, keyin uni generatsiya qilib va ma'nosiga tushmay qolsa yana qayta generatsiya qilib o'tirayliklar. Hozir bu esa o'zi avtomatik qiladi. Ya'ni ma'nosini. Hozirda mana shu rasm masalan yoqmadi sizga, boshqacha stilda qilmoqchisiz mana shu rasmni. Bu joyda o'zgartirish knopkasi bor edi. Undan oldin nastroykada yoqib ketibmiz, ya'ni esdan chiqib ketgan. Nastroykaga kirasizlar va undan keyin bu nastroykada sahnalar, ya'ni sahnalar bo'limini yoqib qo'yishinglar kerak. Sahnalar, keyin ovoz bo'limini yoqib qo'ysanglar va render bo'limi hammasini yoqib qo'ysanglar ham bo'ladi. Lekin bularni yoqib qo'yadigan bo'lsanglar, masalan 10 ta videoni yoki 5 ta videoni ketma-ketlikda qoldirmoqchi bo'lsanglar, qila olmaysizlar, ya'ni ruxsat berib o'tirishinglar kerak. 10 ta yoki 5 ta videoni ketma-ketlikda qildirmoqchi bo'lsanglar, ya'ni uxlab yoki kofe ichib ko'chaga chiqib ketmoqchi bo'lsanglar, bularni hammasini o'chirib qo'yishinglar kerak bo'ladi. Hozir sahnalar bo'limini o'zgartirish uchun yoqamiz va saqlashni bosamiz. Mana proyektga kiramiz va kirgandan keyin video hali tayyor bo'lmagani uchun ishlab turgan jarayonda nastroykasini o'zgartirdik, o'shaning uchun bu yozuv chiqdi. Va undan keyin masalan mana shu rasm yoqmasa, promptni o'zgartirib turib rasmni qayta yaratish tugmasini bossangiz, bu rasmni qayta yaratib beradi. Video klip boshlaganimizga 20 daqiqa bo'libdi. Bu nimaga 20 daqiqa bo'lib ketdi? Sizlarga birma-bir tushuntirib turibman. Bu orada to'xtalishlar bo'ldi, akkaunt ulab chiqdi, o'shaning uchun ko'p vaqt ketdi. Keyin faol 6 daqiqa bo'ldi, faol turibdi. 6 daqiqa bo'ldi va sizni kutdi. 1 daqiqa kutib, 2 daqiqa bo'ldi salkam. Nimaga kutdi? Mana bu joyda davom etish tugmasini bosishimni kutyapti bu. Davom etish bosgandan keyin endi renderga o'tib ketadi. Render qilish boshlaydi. Masalan, faol 6 daqiqa bo'lgan bo'lsa, 2 daqiqa kutgan bo'lsa, 4 daqiqada, ya'ni 4 daqiqada ssenariy yozdi, ovoz azuza qildi, sahnalarni yaratdi, ya'ni har bir rasmni yaratib chiqdi mana. Har bir rasmni yaratib chiqdi. Keyin vizuallarni qildi, уже 4 daqiqada renderga tayyor qilyapti. Endi renderga kamida bir 15 daqiqa ketadi. Hozir videoni shu joyda to'xtatib turamiz. Video tayyor bo'lganidan keyin yana ko'rsatib beramiz. Mana ilovamiz videoni tayyorlab bo'libdi. Buni necha daqiqada tayyor qilganini ko'rish uchun vaqt 30 daqiqa deydi. 30 daqiqa faol, 16 daqiqa faol bo'ldi. Sizni meni kutdi, ya'ni davom etish tugmasini bosishim uchun 2 daqiqa kutgan va xatolar, ya'ni orada xatolik bo'lib qoldi. Ya'ni Gmail akkaunt uladim va sizlarga tushuntirishga vaqt ketdi. O'shaning uchun 12 daqiqa kutgan va bularni ayirib, ya'ni 30 daqiqadan 2 daqiqani keyin 12 daqiqani ayiradigan bo'lsanglar, aniq necha daqiqada tayyor bo'lganini chiqarib beradi. Va videoni ko'rish uchun ko'rish tugmasini bosasizlar, bu joyda mana videoni taqdim qiladi. Ya'ni 9 daqiqalik video 214 megabayt hajmda chiqarib berdi. Hozir mana videoni qo'yib beraman. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Throbbing in the arch of your foot right now isn't a design flaw, but a brilliant piece of biological engineering stranded on the wrong planet. You are standing on a polished hardwood floor, wearing synthetic shoes, carrying a heavy mug of coffee, and your feet are screaming because they were designed to walk on a soft, uneven, shifting landscape that no longer exists in your daily life. Your modern world is built in adaptability was a matter of life and death. Imagine the raking arches you feel today and massaging the underside of your forces your creation. Studies, researchers have Endi bu videoni yuklab olish uchun export bo'limiga o'tasizlar. Export bo'limiga o'tgandan keyin sizlarga YouTube yuklash uchun nom ham beradi. Nomini beradi va tavsif
ya'ni opisani ham beradi. Nechinchi sahifada nima aytilgan, shular haqida ma'lumot berib o'tgan. Keyin preview ham tayyorlab beradi. Bu preview unchalik yaxshi chiqarib bermagan bo'lsa, preview bu joyda o'zingiz prompt berib turib, o'zingiz yangidan preview yasab turasiz bo'ladi. Hozir bu videoni ko'rish uchun, ya'ni saqlanib qo'yilgan joydan ko'rish uchun natijani ochish knopkasini bosasiz va bosgandan keyin qaysi sahifada turganini mana shu yerdan ko'rib olsangiz bo'ladi. O'zingizni kompyuteringizda masalan preview bilan chiqarib bergan, ya'ni previewsi bu yoqda videosi. Preview ja yaxshi qilmagan bo'lishi mumkin, lekin buni qayta prompt berib o'zingiz yaxshilab olsangiz bo'ladi. Va videoni shu yerdan прямой YouTube'ga yuklasangiz bo'ladi. Keyin bu ilovamiz mutlaqo tekin bo'ladi, ya'ni rasm mana shunaqa rasm orqali video tayyorlaydigan bo'lsa bepul bo'ladi. Ozuchka, ya'ni ovozi ham bepul bo'ladi. Ssenariy ham yozib berishi bepul bo'ladi. Hamma narsasi tekin bo'ladi. Faqat sizdan talab qilinadigan narsa bu joydagi Gmail akkauntini ulab qo'yishingiz bo'ldi. Google akkauntini ulab qo'yishingiz kerak, rashin orqali. Va ilovani ochib ishlatib boshlagan paytingiz bu ulagan Google akkauntlaringiz ochiq holatda turishi kerak, ya'ni brauzerlarga kirib qo'yishingiz kerak. Bo'ldi. Boshqa hech qilinmaydi. Va boshqa rasxoti yo'q, ya'ni videolarga boshqa rasxoti yo'q. Rasxot qilsa bo'ladi, ya'ni nima uchun? Bu joyda nastroykada sahnalar videoni qo'shadigan bo'lsangiz, flow orqali qiladi, u lekin pro yoki ultra akkaunt bo'lishi kerak. Buni qo'shib qo'ysangiz, sizda flow pro akkaunt yo'q bo'ladigan bo'lsa, ошибка beradi, ya'ni xatolik berib qo'yadi va video tayyorlab bermaydi. Shuning uchun buni yoqishni maslahat beraman. Stok orqali ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni avtotematika, ikkinchi jahon urushi shularni ishlasangiz bo'ladi. Bu hozir human ssenariyda undan kerak emas stok. Videomiz shu bilan iborat edi. Ilovamizni bot orqali o'rnatib ko'ring va ilova sizga ma'qul keladigan bo'lsa, keyingi postimizda narxi, necha oyga beriladi va qanaqa sotib olsa bo'ladi, shular haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Hozirda siz 3 kunga shu tekinga ishlatib, ilovani sifatini tekshirib ko'rishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.